Mana shu ikkitasini qo'yib tur hozir, 1 minut. Hop. Ukam, bugun arenda kuni, pulni tayyorlab qo'yarsan. Harakat qilaman, xo'p, bo'pti. Bugun arenda beradigan kunim edi. Shunga pul so'rab kelibdi. Pulim yo'q edi-de. Aka, assalomu alaykum. Mana bularga ham qarab qo'ylaring. Ha, Uyimni arenda pulini to'lab tura olmaysizmi? Men oyligim chiqsa beraman. Ey, nega telefonda gaplashyapsan? Chaqirtirdingizmi? Ish vaqtida telefonda gaplashish mumkin emas-u. Uzr xo'jayin. Ol. Oilang bilan baham ko'rasan. Arenda pulimga qarz berib tur o'rtoq. Aka, to'lab tura olmaysizmi? Oylikdan beraman. Bu halol ishlab topgan puling. Boshingni doim ko'tarib yur. Erkakchilikda bo'lib turadi. Qiyin vaziyatda qo'l cho'zmaganlar o'z qo'llarim borligini eslatib qo'yishdi.